Shu tortni achchiqqina choydan qilganimga ishonasizlarmi? Ishonmasanglar videoni oxirigacha ko'ringlar. Shunaqa yumshoqqina betida o'xshab chiqadigan mazali tort tayyorlaymiz. Bismillah deb achchiq choy damlab olib qo'yamiz sovutishga. 3 ta tuxumimizni yaxshilab oppoq ko'pik bo'lgungacha mikser qilib olib, shakarimizni solib yana aralashtirib olamiz. Ketidan choy, yog', mizaga razrixlichili solib elab olamiz. Qoshiqda aralashtirib olib, kakao solib yana aralashtirib olamiz. Shunaqa однородный massa hosil bo'lishi kerak. Qolipimizga falga o'rab, massani solib pishirishga jo'natamiz. Pishib chiqqan ko'rishlarimizni sovigandan keyin 3 ga bo'lib olamiz. Krem tayyorlab olamiz. Kremiga xona haroratidagi smaylo sariyolari va sug'ushonday molokoni solib yaxshilab venchikda aralashtirib olamiz. Kremimiz tayyor. Korsh krem qilib ketma-ket terib olamiz. Ustini xohishga qarab bezatamiz. Men ichidan kroshka olib qolgandim. Kroshkalarni chetlari bilan yopib chiqib, o'rtasiga ganash qildim. Shunaqa mazali tortimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishda albatta tayyorlab ko'ring. Retsept yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang.